Assalomu alaykum, BBC Uzbek xizmatining London studiyasida men Rustam Qobil. Bugungi mavzumiz to'g'rirog'i kunning emas, yilning mavzusi. O'zbekiston dunyo davlatlari ichida 2019-yil eng ko'p yaxshi tarafga o'zgargan mamlakat sifatida topildi. Bunday xulosaga Britaniyada chiqadigan obro'li The Economist haftaligi kelgan. Men hozir ushbu nashrning O'zbekiston va Qozog'istondagi muxbiri Jona Lelis bilan suhbatdaman. Jona, aytingchi, qanday qilib O'zbekiston yilning mamlakati deb e'tirof etildi? The Economist, the country of the year is the one. Biz Economist nashrida yil bo'yi eng ko'p yaxshi tarafga o'zgargan davlatni tanlaymiz. O'zbekiston erishgan ijobiy yutuqlari sababli yilning mamlakati degan nomga munosib topildi. O'zbekiston jasliq qamoqxonasini yopdi. Bu yirik qadam bo'ldi. Mirziyoyev davrida ko'p siyosiy mahkumlar ozod qilindi. So'z erkinligiga yo'l ochildi va paxta dalalaridagi majburiy mehnatga ham chek qo'yildi. Jonna, mana O'zbekistonda hamon korrupsiya va ishsizlik juda avj olgan. Buning ustida ayrim qonunlar ishlamaydi yoki ba'zilari monopoliyaga xizmat qilyapti degan tanqidlar ham aytiladi. Shu qatorda, demak, hokimlar juda ko'plab tahdidlar va zo'ravonliklarga qo'l urishmoqda. Chetga gaz va elektr sotayotgan mamlakatda esa qishloq joylarida aholi bugun gazsiz va svetsiz o'tiribdi. Mana shunday holatda O'zbekiston dunyoda eng ko'p yaxshi tarafga o'zgargan mamlakat deb e'tirof etilishi qanchalik haqiqatga to'g'ri keladi sizningcha? Yilning mamlakati deb tanlanganda, biz yil davomida eng ko'p yaxshi tarafga o'zgargan davlatni tanlaymiz. Hech kim O'zbekiston mukammal demayapti. Albatta, kamchiliklar ham ko'p. Bir tarafdan so'z erkinligi juda yaxshilandi. Ammo yana mulozim jurnalistlarga tahdid qilgan oshkor bo'ldi. Korrupsiya hali ham katta muammo bo'lib qolmoqda. Sudlar ham hali mustaqil emas. Huquq tartibot tizimida noqonuniy hibslar va qiynoqlar yo'qolmagan. Masalan, parlament saylovida birorta ham muxolif partiya ishtirok etmadi. Aholiga ayrim eng boshlang'ich xizmatlar ko'rsatilmayapti. Hukumat bularning ustida kelasi yilda ishlashi zarur. Xullas, yil mamlakati bu hali eng mukammal mamlakat degani emas, balki eng ko'p yaxshi natijalarga erishgan davlat deganidir. O'zbekistonliklarning o'zlaridan eshitsak, ular qanchalik qo'shiladilar bu e'tirofga? To'g'ri, agar shu O'zbekistonni bu oldingi davriga, shu 27 yilligi davriga solishtirganda ancha erkinlik paydo bo'ldi. Blogerlar, jurnalistlarning tanqidiy fikriga nisbatan sabr, qanoat va ularni fikrlariga e'tibor berish, hukumat shu fikrlarni, tanqidiy fikrlarga yot emasligini, ochiq ekanligini ko'rsatdi. Shu The Economist jurnalining fikriga qo'shilaman. O'tgan 3 yil davomida O'zbekistonda ancha o'zgarishlar bo'ldi. Shulardan bittasi qo'shnilar bilan, qo'shni davlatlar bilan chegaralar, qo'shni davlatlar bilan iqtisodiy, siyosiy ahvol aloqalar tiklandi, yaxshilandi ancha. Undan tashqari iqtisodiy taraflama, agar aytadigan bo'lsak, valyuta ayirboshlash muammosiz bo'lib qoldi. Keyin naqd pul yechib olish muammosiz bo'lib qoldi. Undan tashqari boshqa sohalarda ancha o'zgarishni kuzatsak bo'ladi. So'z erkinligi deymizmi yoki boshqa, ancha nisbatan ancha yaxshi o'zgarishlar bor. O'zbekiston endi nima qilishi kerak? O'zbekistonda e'tibor ko'proq institutsional islohotlarga qaratilishi kerak. Institutsional muassasalar islohoti deyilganda, bu sud tizimi va shu parlament tizimi yana oyoqqa turib ishlash kerak. Va shuningdek mulk huquqlari daxlsizligi to'laqonli ta'minlanishi kerak. Va shu moliya tizimida, har bir shu davlatning shu pog'ona bo'ladigan tizimida shu islohotlar bo'lishi kerak. Hali yana bosib o'tiladigan bosqichlar ko'p, hali qovun pishig'i ko'p. Oldinda shuni ham nazarda o'tilishi ham nazarda tutilgan, agar maqolani yaxshilab jiddiylik bilan o'qiydigan bo'lsak. Narx-navolar ancha ko'tarildi. Ya'ni ko'p sohalarda ko'proq ishlashga, keyin ko'proq mehnat talab qiladi. Bu o'zgarish kamligini
xalq talabidan kelib chiqib o'rgansak, juda kamdek ko'rinadi. Ayrim fikrlarga ko'ra, O'zbekiston yilning mamlakati deb e'tirof etilishi bu nisbiy bo'lishi mumkin, chunki ko'pchilik Xitoyda va Hindistonda musulmonlarga qarshi bo'layotgan bosimlarni, Amerika Qo'shma Shtatlarida, demak, muhojirlarga nisbatan ko'rilayotgan choralarni hamda Yevropada bosh ko'tarayotgan irqchilik manzarasida O'zbekistonda qilinayotgan ishlar tahsinga sazovor bo'lishi mumkin deyishadi. Ya'ni shu jihatdan olganda haqiqatan ham bu nisbiymi? What's striking about this is that in a world where there are so many problems, dunyo davlatlarida shunki ko'p salbiy ishlar bo'lib turgan bir paytda O'zbekistondagi ijobiy o'zgarishlar kishini quvontiradi va o'zbeklar buni kelasi yillar ham davom ettirishlari zarur. Rostdan ham yilning mamlakatini tanlaganda O'zbekistonni boshqa davlatlarga solishtirdik. Ularning hech biri O'zbekiston kabi katta yutuqqa erisha olmagan. Katta rahmat. Demak, Olmatadan The Economist nashrining O'zbekiston va Qozog'istondagi muxbiri Jon Alis bilan suhbatimiz edi. Demak, O'zbekiston 2019-yilning dunyoda eng ko'p muvaffaqiyatga erishgan mamlakati deb tan olindi. Bu bilan O'zbekistonni va o'zbekistonliklarni tabriklaymiz. Yangi yilni yaxshi kutib oling.